Bobomrod. Kechiring dada, yuzga oyoq qo'ydim. Ya, ko'rdingizlarmi? Ikkita ot keldi buni orqasidan. Minamiz, minamiz. Desangiz, sizda bir bulbul bor ekan. Ko'rasizlarmi? Bizni bulbulchaga kelibdi ular. Bu yerdan bulbulmi, qarg'a bo'lgandir saniki qachon. Bizniki burgut. Nimalar deyapsan? Bobomrodga sovchilikka kelgan. Ha. Sovchilik deng. Endi kelin siz manimcha. Kelinman, bu kishi onam. Ya, onajoningizni sizni. Xudo qilaylik bizim. Jonim, xudom o'zimni. Ya, tashayordi-ku bu. Ey, yig'nanglar o'zlaringizni. Til orqaga ket, til orqaga ket. Ha, Bobomurod. Yaxshi o'tiribsizlar, mehmonjonlar, ko'ylakni g'aybamanki. Erkak bu sakalti. Bugun oqlig'imni beri yoraman. Ya, mana qara, ey, bir bu pechka madonga tiqib yoraman. Tur yoqma. Ey, iflos, ey, o'ylay jirtillab. E'tibor bermang. Xullas, o'g'lingizni olib ketamiz. Biza bilan ichkuyov bo'lib yashaydi. Nimalar deyapsiz, ey? Ya. Dada, mani ular beri yormang. Dada, Dada nima, endi san o'zingni otang va oilang bor. Ey, dadajon, mani beri yormang. G'aybi, to'ylabmi? Zakonni to'yliq, to'yliq, Kir, to'yliq. kir, eshik qulflaylik. Fikridan qaytib qolmasin. Yo, yo, yo.